Mana bir tadbirkorlik faoliyatimni butunlay to'xtatdim. Umuman hisob raqamimni yo'qotib, narsa qilib tashlaman. Kambag'al uchun qonun ishlamaydimi? Majburman ana endi 4 nafar farzandimni qanday qilib boqaman? Tikildi. O'sha vaqtda oilamga aytdiki, "Ey sen ko'p shora-purishlik qilma, sen benzin bilan meni qo'rqitma. Benzinni qo'ysang, qo'yaver, yoqsang, yoqaver." Biz unaqa narsadan qo'rqmaymiz hech qachon. Prokurorning zulmiga men bu. Mani xudodimni kimga aytay? Kim eshitadi mani? Hech kim eshitmaydi. Ajon, deb xotinga zulm o'tkazgandan keyin men bu betga gaplashib turgan xotinim bu yerdan benzinni olib chiqqanda Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan mashhur etsan, hurmatli do'stlar. Hozirgi paytda Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri Islom Karimov ko'chasi viloyat shifoxonasi yonida turibmiz. Bu yerda bizga Bobur aka degan tadbirkor murojaat qildi. Murojaatining qisqacha mazmuni shundan iboratki, 2008-yil Qarshi shahar hokimligi tomonidan chiqarilgan qarorga tayangan holatda mana shunday yengil tipda do'kon qurilgan. Lekin negadir Qarshi shahar prokurori tomonidan bizni yakka tadbirkorlik faoliyatimizga to'sqinlik bo'lyapti degan mazmunda bu murojaatni biz aslida adashmasam 1 yil ilgari chiqarganmiz. Ey, mana qarang, yoqib yordimmas, ustiga qo'ydim. Xudodan qo'rqing, tuhmat qilmaysiz. Mana ko'rayotirdik. Prokuror bo'lsangiz, mana men o'zi ko'rayotirdik. Siz prokurorsiz, mana fuqarolarning xavfsizligini ta'minlaydigan odamman. Siz ham prezident odam, men ham prezident odam. Tushundingizmi, Alisherjon? Menga siz udag'alayman. Udag'alasiz, shaxsiy adat qilsangiz. Ana undan keyin Chingachuk degan ochiqchasiga gaplashamiz. Bitta o'tir. Ye, mayli, men nima qilaman yerga kirib. Mana ko'chaga gaplashamiz. Ko'chaga gaplashamiz. Men oxiriga yetmayman buni. Xohlagan kattamga chiqmayman, qilmayman. Ichki ishlar va prokuror o'rtasida ochiqdan ochiq ko'rinib turibdiki, ichki ishlar xodimiga prokuror ochiqdan ochiq bosim qilayotgan holatini ijtimoiy tarmoqda ko'rinyapti. Endi bu masala bo'yicha biz o'zimizni shaxsiy fikrimizni hamda jamoamizni munosabatini ijtimoiy tarmoqqa chiqarganmiz. Nima sababdan xalqni ichidan chiqqan bir xodimni Ichki ishlar vazirligi himoya qilmayapti? Nimaga prokuratura har bir viloyatidagi rasmiy kanalidan chiqarsa-yu, nima sababdan Ichki ishlar vazirligini rasmiy sahifalaridan birorta munosabat chiqmagan holatini ijtimoiy tarmoqqa yoritganmiz. Mana ko'ryapsizlar do'stlar, jami millioner bo'lib ketadigan darajada pul topadigan joy biz. Ana ikkita non hamda yarim kilo go'shtiga topadigan bir tirikchilik qiladigan joyligi ko'rinib turibdi. Endi bu murojaatni men aynan Qarshi viloyat rahbariyatiga desam adashaman. Sababi shuncha yildan beri hal bo'lmagan murojaat endi bitta video chiqarsak hal bo'ladimi? Aynan bu murojaat O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori Nig'matullo To'lqinovichga bo'ladi. Hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga bo'ladi. Hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, aynan bu Qarshi shaharni bu ayrim mutasaddi tashkilotni rahbarlariga huquqiy baho kim beradi? Hurmatli Nig'matullo To'lqinovich, bitta kichkinagina qo'li yupqa tadbirkor shuncha harakat qilib, shuncha obodonlashtirish qilsa-yu, negadir obodonlashtirish boshqarmasi shartnoma qilgisi kelmasa. Hamda hurmatli Nig'matullo To'lqinovich, sizning prokuroringiz bosim qilgan holatini biz ijtimoiy tarmoqda shaxsan ko'zimiz bilan ko'rdik. Buni inkor qilish nomardlik hisoblanadi. Nimaga bitta tadbirkor shuncha narsa qilsa-yu, endi bir-ikki bo'lay degan paytda chopishga harakat qilinadi. Shu masalaga ham bir huquqiy baho berib turib, bir tadbirkorni qo'llab-quvvatlashga amaliy yordam berasizlar degan umiddamiz. Men fuqaro Hodiy Bobur Bahodirovichman. Men shu yerda necha yildan beri faoliyat ko'rsatib kelayotgan edim. Bu kelayotgan sabab ko'rsatuv sababida bu shahar prokurorining bir anosiga tushib qoldik nazarlariga. Bu do'kon nima uchun noqonuniy qo'ygansan, bu yerga kim senga ruxsat berdi deb bizlarni zulm ostida qoldirib va ichki ishlar bilan ikkalasi tortishib qolib, biz mana bu dokumentni ko'rsatgan taqdirimizda ham sani bu dokumenting noqonuniy deb
bizga zulm o'tkazishdi. Va do'kon ko'tarishga ahd qilib ichki ishlar xodimi, mahalla inspektorlarini hammasini berib yuklashib, bizlarga 3 yildan shayx zulm o'tkazib kelishardi. Men faoliyatimni to'xtatishga majbur bo'lganim, 3 yildan shayx sudga butunlay badimga murib ketdi. Bora charchadim. Kim bor berga menga yordam berishga? Hech kim yordam bermaydi dedi. Men shu faoliyatim tarmoqda chiqarishga sababli bo'ldim. Chunki faoliyatimni mana bugundan boshlab to'xtatdim va 4 nafar farzandimni men endi qanday qilib o'qaman va qayerda boraman? Meni dodimni kimga aytay? Kim eshitadi meni? Hech kim eshitmaydi. Chunki men obodon bilan berdi shartnoma tuzgan vaqtimda obodon bizning yer bu, biz bilan shartnoma tuzasiz. Deganda biz obodon bilan shartnoma tuzganimizda shartnomamizni shahar prokurori Alisher Mirzayev bekor qildirtirib tayladi. Nima uchun bekor qildirtirib tayladi? Prokurorni zulmiga men bu. Obodon nima uchun berga qo'yilgan? Obodon bilan biz shartnoma tuzganmiz-ku. Biz to'lov qilganmiz, biz kunizga hammasini yoritib berganmiz. Qarshi shahar prokuraturasi obyektni buzib olish uchun kuch tashlagan paytda do'kondorning rafiqasi o'zini yoqib yubormoqchi bo'lgan. Do'kondor Bobur Xodiyevga ko'ra turmush o'rtog'ining ayni paytda ko'rish qobiliyati zaiflashgan va u shifoxonada davolanmoqda. Kun uz muxbiri Qarshi shahrida bo'lib voqea tafsilotlarini o'rgandi. 8-aprel kuni shahar prokurori Alisher Mirzayev tibbiyot maskaniga kelib, Gilavrash Diyorov Jamshid bilan ikkovi keldi-da bu yerga. Bu do'kon egasi kim dedi? Do'kon egasi menman dedim. Do'kon egasi bo'lsangiz hujjatlar qabul, hujjatlar bor, hozir uyga dedim. Sen hujjating ishtimay yo'q, seni dedi-da. Mana shu joyda rezinini shunday qo'li bilan qo'parib, akvasini olib otvarib, mani og'izda olib bo'lmaydigan har qanday so'zlar bilan uni yana falon qilay deb yig'ishtir, davay senga 2 soat muhlat, tushunmayapsanmi sen gapimga deb menga udag'aylanib kelib, men aytdim, aka, mani dokumentlarim bor, sabr qiling, men sizga ko'rsataman degan, sen hech qanday dokumenting yo'q deb ichki ishlar xodimlari telefon qilib, davay menga kiram bilan kamaz chaqiringlar, bu yerdan do'konni olinglar, noqonuniy bu do'kon deb menga zulm o'tkazishdi. Hech qanaqa sud qarori va sud qarori hech nima yo'q. Hech qanday ogohlantirish, chaqiruv ozam yo'q, hech nima yo'q. Buzdirishga sudga qaror chiqamasan, nima uchun MIF xodimlari bilan kelinmagan? Yana aradan 3 kun o'tmasdi, endi masalan juma kuni bo'lgan bo'lsa bu voqea, panedelnik kuni yana shu voqea bo'lyapti. Menga ust-ustiga zulm o'tkazilgandan keyin 13-aprel kuni bu voqea bo'ldi-yu, men 2 litr benzin kiraska cho'tkasi bilan keltirib qo'ygandim. Bu oqarib qolganiga, bizni tortish holatimizga berga bo'layotganimizda prokurorni anosi Muhiddinim Salim degani o'rinbosari kelib, "Davay do'kon noqonuniy olasan" deb bizni juda qattiq anonga qo'yib, oilam bilan tortishgan holatda keldi. O'sha vaqtda oilamga aytdiki, "Ey sen ko'p shora-purishlik qilma, sen benzin bilan meni qo'rqitma. Benzinni qo'ysang qo'yaver, yoqsang yoqaver. Biz unaqa narsadan qo'rqmaymiz hech qachon" deb xotinga zulm o'tkazgandan keyin men bu betga gaplashib turgan xotinim berdan benzinni olib chiqqanda ana bu joyda o'z ustiga benzin qo'yib ko'zining qarachig'i hozirgi kunda juda uncha ko'rishi qamolati kamda ko'rmay ko'z o'rtasidagi suvchasi kuyib ketgan. Xodiyevning qo'lida Qarshi shahar hokimining 2008-yil 11-avgustdagi qarori bo'lib, u shu hujjat asosida faoliyat ko'rsatib kelgan. Lekinlar hozirgi kunga kadastr agentligiga nima uchun buncha sudga berasan deganda, o'zi aka bilasiz, boshingizga kim turganini, kim turibdi boshimizga, bizlar ham nima qilaylik, majburmiz, buyruqni qilamiz deb aytyapti. Biram matta, lekinlar hali shu vaqtgacha suddan ana bo'layotganimiz yo'qda. Faqat bizlar sudga beradi. Otangga bor, onangga bor, hokimga borganimizga shahar hokimi aytyapti. Aka, biz sizdan mana bunday kichin qog'oz chiqarganimiz yo'q, buzilsin deb. Tayidan svet o'tmagan bo'lsa, gaz o'tmagan bo'lsa, birovga xalaqit qiladigan bo'lmasangiz, tadbirkorlaringizni qilavering deb og'zaki ravishda gapirishyapti. Lekin sud og'zaki ravishda qilmaydi. Ana bunday qog'oz kerak bizga deb, mana bitta hokim keladi, qaror chiqarib beradi. Prokuror keladi-da, buzishga chiqaradi. Hurmatli prezidentim, mana bu Qashqadaryoga mana bunday zulmlar ostida qolganimizni va siz ko'rmayapsiz. Mana bir tadbirkorlik faoliyatimni butunlay to'xtatdim.
umuman hisob raqamingacha yoptirib, narsa qilib tashlam. Majburman ana endi 4 nafar farzandimni qanday qilib boqaman? Iltimos yordam berishingizni so'rayman.